Uchun buni qilsin deb tashiyman. Mana. Mashina olib beraman. Ertaga yo kelaman, shu yerda sizga mashina topshiryapman. Agar shu video 500 ming layk bo'lsa, Xorazmda, xorazmliklarga mana ayniqsa mana поддержка qilinglar. Bugun Jononchi keyin keldim va nima deb va'da qiluvdim man? iPhone 500 ming bo'lsa, iPhone 7 beraman deb, aka. 150 ming bo'ldi. 150 ming. 1 million 600 ming odam Ko'rdi. Lekin layk bosmadi. Yo'q. Nima deb o'ylayapsiz? Beraman, bermayman? Yo, уже aka, kerak ham yo'q, aka. Mana qo'limda iPhone bor. Yangi bu, коробка da mana ochilmagan mana. Buni ochgandan keyin mani pulim yo'q lekin aka buni berishga. Mana yengiligiga-da. Ha? iPhone 7 Pro Maxmi? Ha, 17. Ha? Qani olingchi. Ha. Xursandmisiz? Mana, mana. Ochsa yangi, to'g'rimi? Endi mana berib turing telefonni, mana qildim, mana telefon. Keldim. Lekin подписчик lar bitta dona shart qilib berisha olmadi. 500 ming bo'lsa beraman deyilgandi, to'g'rimi? Shart shunaqa edi. Endi 500 ming bo'lmadi, nima qilamiz? Beramizmi? Beramiz. Endi bera olmayman man. Sabab buni 500 ming bo'lsa beraman deganman. Shuning uchun buni sindir tashiyman. Mana. Xafa bo'ldingizmi? Rosti, конечно de. Shu video 500 ming layk yig'sa, ertaga olib kelib bizga mashina soqib ketaman. Javob. Undan keyin samolyot olib beraman, uy olib beraman deb turmaysiz. Yo'q, 500 ming layk yig'sa, mana ertaga shu yerda ko'rishyapmiz. Nima mashina? To'xtab turing. Yo, aytmayman nima mashinaligini. Beraman deganmidim, mana yangi. Mana ko'rdingizmi? Shu aka qarang-da bunga. Kelaman dedimmi? To'g'ri, hayp, payp tashlashinglar mumkin. Man 500 ming layk so'rayapman, bo'ldi. 500 ming Aka, layk bu kerak bosinglar. emas. Ertaga shu yerga kelib shu bolani siz qayerdan edingiz? Xorazmlik. Xorazmda, xorazmliklarga mana ayniqsa mana поддержка qilinglar. Ertaga mashina bilan kelaman. 500 ming layk bo'lishi kerak Yo'q, faqat. aka. iPhone купил! iPhone купил! Yuragim o'ynab ketdi borib, блин, Mediaparkdan olib chiqilgan iPhone. Yo'q, hech kim aytmayapti-da menga. Abdulaziz aka ham hech kim aytmayapti. Bu kim bu odam вообще? Odamni bir his gap achinishda emas, o'yin qilyaptilar-da. Tushunyapsizmi? O'yin qilib ketyapti. Deb tashlashdi ma'qul. Sinig'ini olib boradimi? Shuda, mandan прямо man video bor-u, videoni. Oyim ko'ryapti-da. Like kelsa, masalan, shu 17 ni olib, конечно, uyga ketmoqchi edim, bermoqchi edim oyimga. Sotib beraman hozir 100 dollar. Qancha sotadi? 100 dollar ham olmaydi. Ketdi, sotib beraman, akam bor aka. Javob shu sohada. Yo'q, aka, bu narsa Ekani ketgan faqat buni. Kerak emas, aka, bu. Siz prankka tushib qoldingiz. Sizni emotsiyangiz qiziq bo'ldi insonlarga, bo'ldi. Da. Siz shunaqa tushuning bo'ldi, aka. Yangi Yoz mashina beraman deb ketyapti-da, aka. Xudo xohlasa beradi, gapini. Mashinadan Mashinaga. Yo'q, masalan, shu 5 Shunaqada. Ertaga shu bo'ladi-yu. Aytib ketadi keyin. Uy olib beraman deb ketadi. Keyin aytadi, restoran senga o'tkazib beraman deydi, nomingga deydi. Bilaman, deyman bunaqa odamlarni.